Yo'llarda piyodalar tomonidan qoidalar buzilishi afsuski hanuzgacha davom etmoqda. Belgilanmagan joylardan yo'lni kesib o'tish, yo'lni kesib o'tishda telefondan foydalanish yoki quloqchinlardan foydalangan holda musiqa tinglab o'tish kabi holatlar kuzatilmoqda. Hozir dasturimiz davomida qoidani buzgan piyodalar bilan suhbatlashib, ularga belgilangan tartib va qoidalarni, majburiyatlarni yana bir bor eslatib o'tamiz. Qoidalarga ko'ra, yo'lning qatnov qismida, shuningdek, piyodalar o'tish joylarida harakatlanayotgan piyodalarga telefondan foydalanish, tele video mahsulotlarini ko'rish, radio audio mahsulotlarini eshitish, kitob yoki davriy matbuot o'qish hamda e'tiborni chalg'itadigan boshqa elektron vositalardan foydalanish taqiqlanadi. Qoidalar belgilangan, piyodalarning majburiyatlari ham ko'rsatib o'tilgan. Shu majburiyatlarga ko'ra, piyodalar o'tish joylaridan o'tayotganda svetoforni yashil chiroqda bo'lsa ham, telefondan foydalanish taqiqlanadi. Ya'ni o'zingiz xavfsizligingiz uchun telefondan foydalansangiz, nimagadir chalg'isiz. Bu bo'yicha sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi tarkibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Yashil yonganini ko'rib telefonda gaplashyapsiz, lekin siz yashil chiroqda o'tayotgan bo'lishingiz mumkin, faqatgina qoidalarga ko'ra piyodalar o'tish joylaridan o'tayotganda piyodaga telefondan foydalanish taqiqlanadi. Siz esa telefondan foydalanib gaplashib o'tayapsiz. Birinchi qoida buzarligi svetoforni taqiqlovchi qizil chiroqda piyodalarni harakatini taqiqlovchi qizil chiroqda harakatlanyapsiz. Ikkinchi qoida buzarligingiz piyodalar o'tish joyidan o'tayotganda quloqchinlardan foydalanyapsiz. E'tibor chalg'itadi, atrofni eshitishni cheklaydi ma'lum miqdorda, to'g'rimi? Qoida buzarligingiz bo'yicha belgilangan tartibda chora ko'riladi sizga nisbatan. Avtomobil harakatlanmaganligi sababli o'tib keldim-da. Siz avtomobil harakatiga emas, svetoforning ishorasiga qarab yurishingiz kerak. Men ishlayapsiz. Endi sol berish shartida shuncha odam o'tib ketadi, ishlang mana. Qarang. Bizda o'tib ketyapti. Bu fuqarolar uchun ham belgilangan tartibda siz eshiting, jazo choralari qo'llaniladi. Hozir endi siz bilan gaplashayotganda ularga borib to'xtata olmaymiz, chunki siz e'tiroz bildirasiz. Nimaga meni tashlab ketyapsan oxirigacha? Shug'ullanmayapsiz deb, to'g'rimi? Bitta menga emas, misol uchun hammaga qo'llang. Biz tartib o'rnatilish tarafdorimiz. Tushunarli? Rahmat. Men ham. E'tirozlaringiz bo'lsa, yuqori turuvchi organlarga murojaat qilishingiz mumkin. Bu O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 294-moddasi belgilab qo'yilgan. Qoidalarga ko'ra, velosipedchilarga yo'lning qatnov qismidan, shu jumladan piyodalar o'tish joyidan velosipedlarni boshqarib kesib o'tish taqiqlanadi. Bilasizmi, piyodalar o'tish joyidan velosipedchi velosipedda tushib, piyoda sifatida harakatlanib o'tish kerak. Velosipedni boshqarib o'tish taqiqlanadi, yo'l harakati qoidalarida belgilangan. Bilasizmi buni? Lekin boshqarib o'tyapsiz, nega? Doriga shoshyapsiz-da, boshim og'riyapti aka. Boshingiz og'riyib turdi, doriga shoshyapsiz. Lekin tartib qoida bordi. To'g'rimi? Hozir qoidani buzganligingiz uchun sizga nisbatan bitta ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Qoidalarga ko'ra, piyodalar yo'lning qatnov qismini piyodalar o'tish joylaridan, shuningdek, yer osti va yer usti o'tish joylaridan, ular bo'lmaganda esa, chorrahalarda trotuar chiziqlari yoki yo'l yoqasi bo'ylab kesib o'tishlar kerak. Mana bu yerda yer osti o'tish joyi bor. Bilasizmi? Lekin siz o'sha biladigan joydan o'tmayapsiz-da, yo'lning o'rtasini xavfli joydan kesib o'tib kelyapsiz. Siz uchun mana bu yerda 3-10 yo'l belgisi o'rnatilgan, ya'ni piyodalar harakatlanishi taqiqlanadi. Bu belgi narigi tomonda ham o'rnatilgan. Hozir qoidani buzgani uchun sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Barcha piyodalardan yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'raymiz. Majburiyatlarni to'g'ri bajarish xavfsizlikni ta'minlash demakdir.